Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun Toshkent shahri Shayxontohur tumaniga keldik. Ushbu joyda mana shu ko'rib turgan hovlimizdan yarmi sotiladi. Uyimizdan chegarasi mana shu ko'rib turgan ikki qanotli eshigimizdan chekkasidan u tarafi sotiladi. 6 sotik yer maydoniga ega bo'lgan uchastkamizda. Ko'rib tursa bu yerda basseyni ham yarmi mana shu joyda bo'lib berishadi. Kirganimizda uzun darvozaxona. Darvozaxonaning ichida bitta mashina yopiq hududda tursa, yana ikkita mashina ochiq hududda turadi. Demak, uyimizdan fasadini ko'ryapmiz. Mana xonadonning asosiy kirishlarini ko'rsatib boraman. Demak, darvozaxonadan kirganimizda bir boshda ko'rsatib o'tamiz. Birinchi sanuzel. Bu yerda qo'shimcha kran qo'yilgan hovlini, ya'ni suv sepish uchun. Bu tarafida oshxonalar bo'ladi. Demak, xonadan kirdik. Mana shu ko'rib turgan eshigimizdan devor bo'linadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kirganimizda kattagina hol, mana holimizdan ko'rib tursizlar, juda ham chiroyli qilingan. Pollarimiz tabiiy mahsulot, ya'ni parketdan qilingan. Bu tarafta esa kuxna, mana kuxnamizni ko'ryapsizlar. Kuxna mebellari hammasi tayyor. Albatta videoga like bosib, kommentariy o'z fikringizni qoldiring. Qaytarib o'tamiz. Toshkent shahri Shayxontohur tumanining Ipakchida joylashgan 6 sotli yevro uchastkamizda sotuvda. Yo'da garderob shkaf. Bu tarafta esa sanuzelimiz bor. Sanuzel. Bu yerda esa kichkina vanna bu. Yosh bolasi borga juda ham udobni qilingan va dazmol qilish uchun joylarimiz bor. Va kattagina zal. Zalimizdan ko'ryapsizlar, patologimiz 8 metrdan baland, 9 metrga yaqin. Domofonlar o'rnatib qo'yilgan. Bu yerda ozgina joyimiz bor. Zalimizda juda ham katta kvadrati, do'stlar. Ushbu xonadonni sotib olish uchun ekran ostidagi nomerga telefon qilasiz. Bu yerda haqiqiy kamin, do'stlar. Va bu tarafda yana bitta katta zalimiz bor. Juda ham katta. Yo'ldan ham hovliga chiqsa bo'ladi. Plastik eshiklar qo'yilgan. Endi esa biz yuqoridagi xonalarga chiqib boramiz. Parket mahsulotidan qilingan qoplama, ya'ni zinap suvida foydalanishgan. Bu yerda ham bir nechta xona qilib bo'lsa bo'ladigan joyimiz. Ushbu joyda bemalol 2-3 ta xonaga bo'lsa bo'ladi. Hollarimiz tabiiy mahsulot bo'lgani uchun juda ham yaxshi, sog'liq uchun foydali. Bu yerda bitta uzun xonamiz bor. Buni ham 2 ta xonaga bo'lsa bo'ladi. Xonadon hali o'zining sifatini yo'qotmagan. Bu tarafta ise uzun sanuzeli var, vanna, unitaz, umaylik ve başka mebellerimizi joylaştırırken. Dostlar, ushbu xonadan sotuvda Toshkent shahri Shayxontohur tumanining Ipakchida joylashgan katta hovlining yarmi sotilmoqda. Narxini shu ekranda ko'rib turgan nomer orqali telefon qilsangiz, sotib olsangiz bo'ladi, do'stlar.